Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida erkin savdo hududi yaratish bo'yicha konkret chora-tadbirlar ishlab chiqish taklifini 15 dekabr kuni Xitoy bosh vaziri Li Ketsian o'rtaga tashlagan. Jahon axborot agentligining xabar qilishicha, Rustam Azimov Xitoy bosh vaziri taklif qilgan yo'nalish tashkilotga a'zo davlat rahbarlari tomonidan shu yil iyulida Ufa sammitida tasdiqlanmish Shanxay hamkorlik tashkilotining 2025-yilgacha bo'lgan taraqqiyot strategiyasida ko'zda tutilmaganini qayd etgan. Jahon iqtisodiyotida yuzaga kelgan murakkab vaziyat Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlarining barqaror rivojlanish uchun iqtisodiyot, investitsiyalar va transport aloqalari sohasida o'zaro manfaatli va kelishilgan loyihalarni amalga oshirish bo'yicha hamkorlikni kuchaytirish vazifasi alohida dolzarblik kasb etadi, degan Rustam Azimov. O'zbekiston bosh vaziri birinchi muavini Toshkent Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada rivojlantirish, o'zaro savdo-sotiqni rag'batlantirish uchun qulay shart-sharoit yaratish, sarmoya yotqizish bo'yicha hamkorlikni rivojlantirish, Shanxay hamkorlik tashkilotining tranzit imkoniyatlarini kengaytirishga oid loyihalarni yoqlashini bildirgan. Ta'kidlab o'tishni istardimki, samarali transport aloqalari va infratuzilmani takomillashtirish va modernizatsiyalash sohasida konkret loyihalarni amalga oshirish iqtisodiy maqsadga muvofiqlik va asoslanganlik tamoyili asosida amalga oshirilishi hamda mintaqa davlatlarining umumiy manfaatlarini maksimal darajada hisobga olishi lozim, degan O'zbekiston bosh vaziri birinchi muavini. O'z so'zida Azimov yana O'zbekiston Shanxay hamkorlik tashkilotiga Hindiston va Pokistonning to'laqonli a'zo sifatida qabul qilinishini qo'llab-quvvatlashini ta'kidlagan. Jenjoudagi yig'inda O'zbekiston bosh vaziri muavinidan tashqari Qozog'iston, Xitoy, Qirg'iziston, Rossiya va Tojikiston bosh vazirlari qatnashgan. Mazkur sammitga Shanxay hamkorlik tashkilotida kuzatuvchi maqomiga ega bo'lgan Afg'oniston, Belarus, Hindiston, Eron, Mo'g'uliston va Pokiston kabi davlatlar delegatsiyalari ham taklif qilingan. Bosh vazirlarning tor va kengaytirilgan tarkibda o'tkazilgan uchrashuvlari doirasida qo'shma kommunike Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar bojxona xizmatlarining 2016-2021 yillardagi hamkorlik dasturi, Shanxay hamkorlik tashkiloti kotibiyati hamda BMTning Osiyo va Tinch okeani uchun iqtisodiy va ijtimoiy komissiyasi, ya'ni ISKATO kotibiyati o'rtasida anglashuv memorandumi imzolangan.